Assalomu alaykum aziz do'stlar. Sizlar bilan jurnalist Yusuf Ro'zi Murod. Aziz do'stlar, o'zlaringizga ma'lum, 7 fevral kuni, ya'ni shu yilning 7 fevral kuni amerikalik jurnalist Fox News telekanalining sobiq boshlovchisi, hozirda esa Tucker Carlson video platformasining asoschisi Tucker Carlsonning Rossiya Federatsiyasi prezidenti Vladimir Putin bilan bo'lgan 2 soat 7 dakika devam etken intervjusi mana bir haftadan oşdu ki dünya miqyosida dünya medya platformasında keng muhokama qilinmoqda. Albatta bu suhbat mazmun va mohiyati jihatidan ko'plab savollar va ma'lumotlarga va hatto o'rinli xavotirlarga ham sabab bo'lmoqda. Ma'lumotlar nafaqat suhbat respondent sifatida ishtirok etgan Putin, Rossiya prezidenti Vladimir Putin, balkim jurnalist Trakerga nisbatan ham mavjud va ular nihoyatda o'rinli. Muhokama qiluvchilar Trakerning professional jurnalist o'laroq jamoatchilikni qiziqtirayotgan, dunyo jamoatchilikni tashvishlantirayotgan dolzarb mavzular haqida, xususan Rossiyaning Ukrainaga e'lon qilgan urushi davomida tinch aholiga nisbatan, ya'ni Ukrainaning tinch aholisiga nisbatan Rossiya Federatsiyasi armiyasi sodir qilayotgan harbiy jinoyatlar, Rossiya armiyasi tomonidan vaqtincha anneksiya qilingan hududlardan ukrainalik bolalarning o'g'irlab ketilganligi va ularning vatanlariga qaytarilishi masalasida Putinga nisbatan bolalar o'g'irlanganligi borasida javobgar shaxs o'laroq Gaaga xalqaro sudi tomonidan jinoiy ish ochilib, uni hibsga olish to'g'risida sanksiya berilganligi haqida berish shart bo'lgan savollarni bermaganligi yoxud Rossiya Federatsiyasi ichkarisidagi siyosiy vaziyatga tegishli savollar, aynan Aleksey Navalniy va boshqa yuzlab siyosiy mahbuslar haqida, ularning qismati haqida berilishi kutilgan savollarni bermaganligi bu juda ko'p shubhali holatlarni keltirib chiqardi. Bu Trakerning professional jurnalist o'laroq obro'siga putur yetkazibgina qolmay, intervyu savollari oldindan kelishilgan degan o'rinda shubhalarni ham keltirib chiqardi. Xolis tahlillar natijasida ko'plab mutaxassislar bu suhbat Putinning saylovoldi kampaniyasi uchun xizmat qilgan bo'lsa, boshqa tomondan Tracker orqali Putin g'arb jamoatchiligidan va xususan AQSh ma'muriyatiga Ukrainaga harbiy yordam berishni to'xtatish taklifini yo'llash uchun foydalandi deyishmoqda. Garchi kuzatuvchilar Putinning so'zlaridan biror bir jo'yali yangilik eshitishmagan bo'lsa-da, uning 32 daqiqa davom etgan uzoq va yaqin tarix bo'ylab qilgan sayohati jamoatchilik orasida ko'plab noroziliklar va xavotirlarni keltirib chiqardi. Men Vladimir Putinning Trakerga bergan intervyusiga qisqa va lo'nda qilib baho berib, o'zimning Facebook va Instagram sahifalarimda joylaganman va Telegram kanalimda. Bugun esa shu suhbatda Putinning qilgan tarixiy da'volariga munosabat bildirish maqsadida O'zbekistonlik taniqli tarixchi, jamoatchi, faol Ixtiyor Esonovni suhbatga taklif qildim. Umid qilaman aziz do'stlar, ko'pchilik muxlislarimiz ushbu suhbat davomida Tucker Carlson bilan Putin o'rtasida bo'lib o'tgan suhbat, aniqrog'i Putinning monologi haqida xolis tasavvurga ega bo'ladilar. Ixtiyor, assalomu alaykum. Taklifimga rozilik berganingiz uchun rahmat. Tucker Carlson, sizning nazdingizda Putin bilan bo'lib o'tgan suhbat davomida professional jurnalist o'laroq talabga javob bera oldimi? Assalomu alaykum Yusuf aka. Yaxshi savollar berdingiz, yaxshi hozir tushuntirib o'tdingiz. O'zi Tucker Magner Carlson rostdan ham professional jurnalist, ammo uning xolisligida menda shubha bor edi. O'zi hali o'sha intervyuni eshitmasdan turib men o'ylagandim bu haqda. Tucker Magner Carlson o'zi bilasiz, konservativ jurnalist hisoblanadi. Ya'ni o'sha konservatizm tarafdorlaridan biri, o'sha nima deydi, Donald Trampning eng o'sha nufuzli tarafdorlaridan biri. Umuman proteksionizm umuman uning qarashlarida juda seziladi. Masalan, millatchilik seziladi unda, irqchilik nimalari seziladi. Men shuning uchun boshidan shuni his qilgandim, bu odamda baribir xolis yondashmasa kerak deb o'ylagandim.
Özü oylaganımday bolup çıktı. Şu Rusya prezidenti bilen interviusu mutlaka halis bolmadı. Savallar judayam süs. Umuman aldımdan tayarlanganday boldu. Yani o şey, siz doğru aittiniz. Osha Rossiya prezidenti osha Vladimir Putin bilan qandaydir o'zi savol berdi-ku Takerga Putin agar intervyuni hamma ko'rgan bo'lsa mana biladi bu o'zi to'qmi yoki jiddiy suhbatmi deb bir necha marta unga piching qildi yoki hazil huzul qilishdi-ku ikkalasi mana shu yerdan men o'yladim hech qanaqangi jiddiy suhbat emas osha Putin aytganday xuddi tok shouga o'xshab qoldi meni nazarimda bu yerda xolislik yetishmadi Yusuf aka Şimdi demoqchisiz ki talk show deganingizdan o'zi show men tracker shu bilan obro' qozongan va hatto uning mana o'zga sayyoraliklar to'g'risida ham juda ko'plab eshittirishlar, ko'rsatuvlar tayyorlagan uning mana shu o'zga sayyoraliklarga ishonchi shu gipotezaga moyilligi kuchli shu jihatdan ham uning show menligi ya'ni muxlislarning ishonchini bir yengil qozonish orqali o'zini o'sha media maydonda obro' orttirish, muxlis orttirishning yengil yo'llarini, oson yo'llarini tanlagan insonligi bilinib turadi. Lekin bu Putin bilan bo'lgan suhbat nihoyatda jiddiy va bunga tayyorgarlik ko'rayotgan vaqtdayoq dunyo jamoatchiligining e'tiborini o'ziga jalb etgandi. Shunday bo'lsa-da baribir garchand bu suhbat juda ko'pchilik jiddiy mutaxassislar tomonidan bu suhbat emas bu Putinning monologi Putinning videosi deb baholashdi. Lekin shunday bo'lsa-da Putinning mana 2 sekund 30 sekund deb band qilgan vaqtini 32 daqiqa davomida uzoq va yaqin tarixga qilgan sayohatlar natijasida aytgan ba'zi bir so'zlari juda ko'plab insonlarni ba'zi mamlakatlarni tashvishga soldi, xavotirga, xavotirlarga sabab bo'ldi. Mana masalan, ikkinchi Polshani ikkinchi jahon urushini keltirib chiqargan tomon o'laroq aybladi. Shu da'vosiga asos bormi siz tarixchi sifatida? Men buni bunday bir xitob bilan birinchi marta to'qnash kelishim. Bu yerda o'sha ikkalasi ham tarixchi sifatida gaplashishdi. Ya'ni Putin ham undan so'radi-ku, Takerdan agar yaxshi e'tibor bergan bo'lsangiz, siz o'zi tarixchi ham tarixchisiz deb unga yondashdi unga. Taker ham o'zini tarixchiligini aytdi. Ammo ikkalasi ham juda ham bir nima deydi? Tarixiy ilmlari ularning ikkalasining nihoyatda sustligi meni hayratga soldi. İkkita o'sha haqiqatan jiddiy suhbat deb o'ylagandim, ammo mutlaqo jiddiy yondashilmadi. Putin faqat o'sha rus tarixini o'ziga moslab, ya'ni rus shovinistlariga mos, ya'ni rus shovinisti sifatida ko'rsatdi. Masalan, Polshaning tarixiga shunday yondashdiki, go'yoki Polsha kecha paydo bo'lib qolgan davlatday Polshani shunday asoslari. Ukraina haqida-ku umuman. Ukrainani xuddi go'yoki umuman davlat sifatida bo'lmagan deb e'tirof etdi. Tarixiy ma'lumotlar shuni ko'rsatadiki, Yusuf aka Ukraina Polsha bu kerak bo'lsa Polshaning tarixi, Polshaning umuman shonli tarixi Rossiyanikidan kerak bo'lsa qadimgiroq ham bo'lishi mumkin. Ya'ni Putinni o'zi bu yerda aytib o'tdi, o'sha Novgorod knyazliklari, ya'ni Novgorod respublikasi podsholarni, Ryurikovichlarni Skandinaviyadan chaqirgan dedi. A Polshani tarixiga qarang, Polsha kerak bo'lsa o'sha 10-chi asrda mana ruslar o'zidan knyaz topolmagan paytda Polshani o'zini tarixi bo'lgan. Polaklar o'sha Piastovlar sulolasi, masalan Meshko 1 yoki Bolislav 1 jasur, bular 1000 yil oldin bular o'zini qirollari, o'zlari knyazlari bo'lgan. O'zlarini mustaqil Polsha qirolligini bular birlashtirgan. Rus yerlari, Oltin O'rda xonliklari yoki mana shu Chingizilarning nimasi hukumati hokimiyati ostida o'sha endi ezilgan deb mayli nima qilmaylik, o'shalarga o'lpon to'lab yurgan paytda Polsha butun bir mustaqil qirollik sifatida yashagan, hech kimga bo'ysunmagan. Rus kabi ular kimlargadir qarang, mayli keling uzoq tarixni qo'yaylik, yaqin tarixdan ham 2-chi jahon urushida ham shu bu Rossiya tomonidan Rossiya rasmiy birinchi raqamli shaxs
mansabdor shaxs tomonidan birinchi marta Polshani ikkinchi jahon urushini keltirib chiqarganlikda ayblayapti. Aslida faktlarga yondashadigan, yaqin tarixdagi faktlarga yondashadigan bo'lsak ham, aslida Rossiyani, ya'ni Sovet ittifoqining, endi deymiz, keling, Rossiyani Sovet ittifoqining Finlandiyaga bostirib kirishi, mana shu Kareliyada Kareliya avtonom muxtor viloyatini, hozirgi o'sha vaqtda Kareliyada Finlandiyaning soxta qo'g'irchoq hukumatini tuzib, shuning nomidan go'yoki Sovet ittifoqidan yordam so'ragan bir bayonotga yondashib, o'zlarini qo'g'irchoq o'sha hukumatdan Finlandiyaga bostirib kirgan Sovet ittifoqi. Shu hujjatni ham ikkinchi jahon urushini keltirib chiqargan hodisa, voqea deb talqin qilish mumkin-ku. Lekin shunga fikringiz qanday? Yo, Polshani ayblayapti, to'g'ri, o'sha 34-yil Germaniya bilan yaqinlashdi Polsha. Endi uni sababini ham keltirish kerak-ku. Masalan, Sovet Ittifoqi 17-yil mana bolsheviklar tepasiga kelgandan keyin, bilasiz, Polsha ajralib chiqdi. Rossiya imperiyasining tarkibida edi. Agar uzoqroq tarixga kelsak, ular Rossiya Polshani 5 marta ular talqiniga qilgan. Rossiya imperiyasi 5 marta Polshani talon-taroj qilgan, ya'ni bo'lib olgan yerlarini. Endi o'zingiz o'ylang, 20-chi yillar Polsha mustaqillikka erishgan bo'lsa, nima uchun u Sovet hukumatiga ishonishi kerak? Nima uchun o'sha sobiq Rossiya imperiyasini o'sha yangi ko'rinishidagi katta imperiyaga Polsha ishonishi kerak? Masalan, u albatta Germaniya bilan yaqinlashadi, o'zini xavfsizligi bor yoki o'zini o'sha uni ham manfaatlari bor. Mana Putin kecha o'sha nimasida aytdi, o'sha intervyusida, go'yoki Sovet hukumati Chexoslovakiyaga yordam bermoqchi bo'lib, o'zini tanklari va samolyotlarini o'tkazmoqchi bo'lganda Polsha hukumati bunga ruxsat bermadi, deyapti. Qanaqasiga ruxsat berishi mumkin? Kechagina eng katta dushmaning seni hududingdan o'tay, boshqa davlatga deb turgan paytda qanaqasiga Polsha bularga, Sovet Ittifoqiga ruxsat berishi kerak edi? U kafolat bormidi bu Sovet samolyotlari, Sovet tanklarini Chexoslovakiyaga o'tgandan keyin Polsha hududida qolmasligiga? Mana shu fishkani keltirmayapti-da bu yerda. U faqat 38-yildagi boyagi Chexoslovakiya Myunxen bitimidagi Polshani ham qatnashganligini ro'kach qilyapti. Ya'ni Teshin oblastini, ya'ni Teshin rayonini Chexoslovakiyadan Polsha olganini va Chexoslovakiya manfaatlariga xiyonat qilganlikda ayblayapti. Aslida Teshin u Polshani yeri bo'lgan-ku. Bu o'sha Birinchi jahon urushidan keyin boyagi g'arbni o'yini tufayli Chexoslovakiya hududiga o'tib ketgandi Teshin. Bu yerda Polsha o'zini azaliy yerlarini talab qilgandi aslida 38-yil. Balki Polshada ham ayb bor. Endi Polshani men 100% oqlamoqchi emasman. Ammo o'zlarining aybini, o'zlarining jirkanch ayblarini bu yerda umuman keltirmayapti. Masalan, albatta, masalan, Katindagi qirg'in, Putin emas, Rossiya rasmiy doiralari o'zlarini qilganliklarida, tarixdagi o'zlarini o'sha qora dog'larni eslashni xohlashmayapti hozir. Masalan, Katindagi qirg'in 20 ming Polsha askarini, adashmasam, raqamda adashsam to'g'rilab qo'yasiz, har holda siz tarixchisiz. 20 ming Polsha askarini qirib, o'sha Katinda qirg'in qilinganligi haqida fakt mavjud. Umuman qarang, bu so'zi bilan, ya'ni Polsha tomonidan Gitlerning urush qilishiga Polsha sababchi bo'lgan deb, Gitler bitta Polshani bosib olishni rejalashtirmagan, u o'sha umuman ya'ni uning rejalari o'zingizga ma'lum, shovinistik, fashistik rejalari, bitta Polsha bilan chegaralanib qolishni rejalashtirmagan. Umuman Polshani ikkinchi jahon urushini keltirib chiqargan bir subyekt o'laroq ayblar ekan, bu bilan Gitlerni apellyatsiya qilmayaptimi? Shunday, mana shu butun dunyo jamoatchiligini e'tiborini tartibga tortgan mana shu joyi shu bo'ldi, Yusuf aka, hamma buni sezdi. Go'yoki u yerda shunday message beryaptiki, Gitler bu yerda to'g'ri qarorga keldi. Ya'ni Putinni bu oqlayapti, Gitlerni ham oqlayapti, Stalinni ham oqlayapti bu yerda. O'sha boyagi 39-yildagi Ribbentrop-Molotov paktini. Ya'ni Gitler to'g'ri qildi, o'sha Polshani jazoladi degan ma'noda gapirdi. Go'yoki Polsha o'sha endi jahon urushi, masalan, mana birinchi jahon urushini olaylik, Serbiya tufayli boshlangandi. Nima bu degani, o'sha butun Serbiya yoki Serbiya xalqi aybdor degani emas-ku jahon urushini boshlangandi degani.
yoki ikkinchi jahon urushida nima faqat polsha aybdormidi u jahon urushiga kelib chiqishida bu yerda hammasini aybi bor ediku faqat polshada birinchi bo'lib o'sha polshaga bostirib kirgandan keyingina g'arb mamlakatlari germaniyaga urush e'lon qilgandan keyin jahon urushi boshlandi bu har qanday davlat bilan yuz berishi mumkin edi masalan polsha emas masalan vengriyaga hujum qilsin yoki boshqa davlatga bu yerda urush boshlanib ketishi hech gap emas edi demak demoqchiki qaysi bir rossiya o'zini atrofida kechirasiz gapingiz bo'ldi rossiya o'zini atrofidagi davlatlarning istalgan biriga bostirib kirish uchun qaysidir bir tarixiy voqealarga yondashib uni asos qilib olish mumkin ekanda bunday agar mantiqan kelib chiqadigan bo'lsak qarang Ixtiyor Putin trak orada Putin ham shunday savol berdi aynan masala Polsha Yevropa mamlakatlari aynan Polshaga borib qadalganda bu Tracker shunday savol berdi ya'ni Rossiya Polsha va boshqa Yevropa davlatlariga harbiy xuruj qilish mumkinmi deb savol berdi Putin bu xavotir o'rinsiz Rossiya faqat bir holda unga nisbatan qilingan harbiy xurujga javob beradi dedi shu so'zlariga ishonsa bo'ladimi masalan albatta menimcha yo'q desangiz kerak o'zingiz shuni tarixiy asoslar bitta ikkita tarixiy asoslar keltirib berasiz masalan Afg'oniston masalasi bor mana yaqin tarixda qilgan bosqinchilik urushlari Yusuf aka to'ppa to'g'ri aytdingiz o'zi Rossiya tarixiga qaraydigan bo'lsak nuqul bosqinchilik urushlarini Rossiyani o'zi boshlagan bo'lib chiqadi masalan o'sha rus davlatlari o'sha Astraxanga bostirib kirishi Qrimga bostirib kirishi yoki umuman Sibir xonliklari Qozon xonliklari birontasi birinchi bo'lib Rusga bostirib kirmaganki hammasini rus boshlagan ya'ni Moskva undan keyingi tarixini olaylik masalan o'sha Polshani bo'lib olishi yoki Boltiq bo'yi o'sha hududlarini egallashi Finlandiyaga hujum Shvetsiya o'sha Shvetsiya qirolligiga o'sha urushlar yoki oddiy misol mana Napoleon urushlari davrini olaylik nima birinchi bo'lib nima Napoleon bostirib kirganmidi Rossiyaga undan oldinchi o'sha 1805 yillar ya'ni ruslarni o'zi bostirib kirgandiku undan ham oldin hatto inqilobi boshlangan paytda antikoalitsiya bilan rus armiyasi Suvorovlar Italiyagacha bostirib bordiku nima Fransiya o'sha paytda Rossiyaga bostirib kirganmidi yoki Fransiya Rossiyaga hujum qilganmidi hammasini o'zlari boshlagandiku menimcha uzoqqa bormaydi menimcha siz shunga kelyapsiz o'zi Putinni o'zini davrida ham isbot yetarliku uni gaplarini inkor qilish uchun masalan uzoqqa bormaylik Putinni o'zi nima Gruziyadagi urush o'sha nima keyin mana bu Abxaziya va boshqa hududlardagi urushlar Checheniston mustaqillik talab qilgani uchun qancha qirg'inlar bo'ldi axir yoki mana Ukraina masalasida Shimoliy Osetiya voqeasini bir ozgina batafsilroq tushuntirsangiz chunki aynan Shimoliy Osetiyani bosib olishi Ukrainadagi ssenariyga o'xshab ketadida albatta sizga ma'lum bo'lsa endi to'g'ri chuqur endi nima qilib o'tirmaymiz buni bir alohida ko'rsatib o'qimoqchi edik o'zi Yusuf aka yaxshi men aynan o'sha paytda Putinni o'sha paytda to'xtatish kerak edi deb hisoblayman g'arb o'shanda to'xtatish kerak edi xuddi mana Gitlerni Myunxenda qanday bular Myunxenda Gitlerga kart blansh berib qo'ydi ular Gitlerga xuddi mana Chexoslovakiyani bo'lib berishdi Avstriyani berishdi bu voqealar ham xuddi o'sha nimalarni eslatyapti tarixni eslatyapti Yusuf aka masalan Gruziyani Qrimni anneksiya qilingandan Qrim anneksiya qilinganda ham jiddiy bir e'tiroz bildirilmagan dunyo jamoatchiligi tarafidan to'g'rimi Gruziya talab tashladi boshqa joyini nima qildi Qrimga kirdi Ukrainaga kirdi g'arb indamadi mana oxir oqibat urushga olib keldi agar oldinroq mana shuni tiyilganda balki hozir bu voqealar bo'lmasligi ham mumkin edi qarang rahmat Putin o'zini so'zlarida endi o'zi Putin faqat o'zi gapirdiyu baribir monolog bo'ldi biz paydo bo'layotgan millatchilik alomatlarini o'z vaqtida bartaraf qilib boryapmiz deyapti ya'ni Rossiyani nazarda tutyapti manimcha yoki bo'lmasam postsovet prostranstva kengligini nazarda tutyapti mamlakat yoki biror bir hudud nomini nazarda tutmadi uzr yana takrorlayman biz paydo bo'layotgan millatchilik alomatlarni o'z vaqtida bartaraf qilib boryapmiz dedi lekin o'zbekistonga nisbatan shovinistik da'volar bilan chiqish qilayotgan birorta millat mana so'nggi bir ikki oyni ichida uch to'rt marta
Şunaqa şavinistik, keskin şavinistik çıxışlar boldu. Rusiyanı yuqori lavozimli şahsları, gözge görüngen tarixçilar nomidan, tamamdan. Lekin ularning birortasi biror bir ko'rinishda jazolanmadi yoki bo'lmasam bir tanbeh ham berilmadi. Demak Putinning nazdida ular millatchi emas. Ular vatanparvar. Shuning uchun ularni jazosiz yoki tanbehsiz qoldirdi. Unda Putin biz bartaraf qilyapmiz deb qaysi toifa millatchilarni nazarda tutdi deb o'ylaysiz? Yoki Boshqirdistondagi repressiyalarnimi yoki boshqa biror bir holatlarnimi? Shunga fikringiz qanday? Yusuf aka doğru aytıyapsız. Hakikaten benimce ular osa fakat başka milletler yani Rusya'daki köp milletli ahalan osa ziyalilerini katagon kılıp şekilde. Ya ki mana doğru aytıyapsız. Brontasını osa şavinistik milletçi bayağı bayanatlarını bergen bronta adam uyarıda bir hatta benimce hayfistanam hiç kanakan gülüme olmadı ular. Benimce ularını kaytanga rağbarlantır yaptığım şekilde. Çünkü ularının avazı borgun sarı küçüğe bari yaptı. Mana kecha xabaringiz bor, o'sha Sherzod Xo'ja, Qudrat Xo'jayevning nimasidan keyin ular hatto sanksiyalar bilan qo'rqitdi, balki e'lon ham qilindi. Meni eng hayratga solgan narsa Yusuf aka, mana shu o'zimizdagi o'sha rusiy zobon ba'zi bir blogerlarning ovozi ko'tarilayotganligi dahshatli. To'g'ri, ular go'yoki o'zlarini go'yoki bir demokratiyaga haligi qilayotganday, go'yoki o'zlarini o'sha milliy totuvlikni o'sha nimasiga targ'ib qilayotgandek ko'rsatyapti. Lekin buni tagida juda bir boshqacha ma'nolarni ko'ryapmanda. Nima Shunday, uchun mana aynan shuni nima qilaman fikringizni qarang. Mana shu Karl Takir Karlsson bilan bo'lgan suhbatni tahlil qilishda har kim aqli o'zini ilmiy o'sha salohiyatidan yondashib tahlil qilyaptida. Masalan, ilmlik, bilimlik insonlar bu bir shou ekanligini, Takirning oldindan kelishuv asosida kelganligi to'g'risida yetarli asoslar bilan tahlil qilishyapti. Lekin o'rtamiyona, mana Sovet Ittifoqi davrini nostalgiyalar bilan og'izdanlardan eshitib, o'zi ko'rmagan Sovet davrini, lekin og'izdan eshitib, havas qilib yurgan, sog'inib qolgan toifalar ichida blogerlar ham bor. Ular ham o'shani o'zini aqli salohiyatidan kelib chiqib, o'ziga bor bo'lgan o'sha chegaralangan bilim va ma'lumotlardan kelib chiqib tahlil qilishadi. Mana hozir qarang, Putin iloji boricha otashkesinga, ya'ni urush harakatlarini muzlatishga harakat qilyapti hozir. Agar gipotetik bu bunga Ukraina tarafi ham moyil emas, G'arb ham bunga moyil emas, lekin gipotetik jihatdan yondashadigan bo'lsak, Rossiya Ukraina bilan urushni agar vaqtincha muzlatishga erishsa, bu vaqtdan, bu imkoniyatdan Rossiya qaysi yo'nalishda foydalanishi mumkin deb o'ylaysiz? Yusuf aka, bu to'g'ri aytyapsiz. Menimcha bu nafas rostlash, передышка deydi-ku. Bu Rossiya tabiiy, baribir... bu tabiiy, lekin mana qarang, Markaziy Osiyo davlatlari, xususan O'zbekiston uchun bu otashkechin xavf yaratishi mumkinmi? Albatta, mana Qirim urushi haqida men yaqinda kitob yozdim. Mana shu kitobni xudo xolosa chiqarmoqchimiz o'quvchilarga. Qirim urushidan keyin o'sha Rossiya xuddi hozirgi ahvoliga juda ham o'xshab ketdi-da. Mana 1853-1856 yil. G'arb mamlakatlari Rossiya, mana rus tarixchilari juda balandparvoz gapiradilar-da. Kecha Putin ham juda balandparvoz gapirdi. Go'yoki Rossiya hech qachon yengilmagan degan bir nima bor, gipotezasi bor. Yo, Rossiya ham yengilgan, katta urushlarda yengilgan. O'shalardan bittasi Qrim urushi. Angliya, Fransiya va boshqa Usmonli mamlakatlari o'shanda Rossiyani bu urushda yengandilar. Yengish qanday bo'lishini ko'rsatgandilar. Ana shu urushdan keyin xuddi mana o'sha Rossiya biroz Parij sulhida, o'sha 1856-yil Parij tinchlik sulhidan keyin biroz nafas rostlashga qo'yib berdi G'arb. Ya'ni o'sha paytda Rossiyaga qandaydir nafas rostlashga va Rossiya hamma biladi, undan keyin mana biz O'rta Osiyoga hujum qildi. Aynan o'sha nafas rostlash. Shu ma'noda man, ya'ni Rossiya Ukraina bilan urushga tayyorgarlik ko'rish uchun oldin vaqtinchalik otashkesinga erishib, keyin O'zbekiston va boshqa Markaziy Osiyo davlatlarini
o'zining tasarrufiga kiritib, shu orqali harbiy safarbarlik va boshqa jihatlar bilan qayta Ukrainaga qarshi harbiy jiddiy harbiy agressiyaga tayyorgarlik ko'rish kabi g'arazli maqsadlarni o'z oldiga qo'ymayotganmikan? Shunaqa g'arazli maqsadlarni ko'zlamayaptimikan? Mana bu so'nggi vaqtlarda qilayotgan milliy shovinistik chiqishlari boshqa jihatlardan. Albatta g'arazli maqsad bu yerda birinchi navbatda platsdarm kerak unga. Birinchi navbatda zaxiralarni olmoqchi. Bu yerda nafaqat tabiiy boyliklar, nafaqat g'alla, nafaqat o'sha qishloq xo'jaligi, agrar nimani sohani mahsulotlari unga birinchi navbatda menimcha inson resurslari kerak. Demografiyada muammo bor-ku. Shunday. Rossiyada kecha Putin juda balandparvoz gapirgani bilan uni ohangida sezilib turdi. Rossiya ancha toliqdi bu urushdan. U aytaveradi biz undan juda e'tibor bergan bo'lsangiz o'sha urushni ya'ni qurol aslaha berishni to'xtatinglar biz 2-3 haftada tinchitamiz degan gapi qanaqadir bir tushkunlik holatida aytilgan so'zlar deb qabul qildimda man. Ukrainada masalasida o'zi egallab turgan hududlarni o'zini ixtiyoriga nazoratida saqlab qolish sharti bilan otashkesinga erishib keyin o'sha siz aytganday haddini tiklab qayta jiddiy moddiy jihatdan ham odam resurslari ya'ni mobilizatsiya qilish uchun to'laqonli mobilizatsiyaga erishish uchun mana shu Markaziy Osiyo davlatlarini o'zining tasarrufiga kiritishni ko'zlamayaptimikan mana shu qilinayotgan deb yana savolimni takrorlayapmanda. Mana masalan ko'pchilik aytyapti O'zbekistonga qanday qilib bostirib kirish mumkin, o'rtada Qozog'iston bor deb. E'tibor bersangiz Tojikistonda 201-chi o'qchi motorlashtirilgan o'qchi diviziyasi turibdi. Hatto Ukraina bilan bo'lgan urushda ham deyarli bu diviziyaga teginmadi. Agar sizda ma'lumot bo'lmasa, menda ma'lumot yo'q unaqa. Mana Kavkazdagi o'sha Ozarbayjon Armaniston o'rtasidagi tinchlik o'sha o'zini kontingentidan, texnikasidan oldi. Undan tashqari qilib umuman Tojikistondagi 201-chi motorlashtirilgan o'qchi diviziyaga tegmadi. Lekin bu ham O'zbekiston uchun jiddiy xavf tug'diradi. Mana faqat O'zbekiston uchun, Markaziy Osiyo uchun. Shu jihatdan, strategik jihatdan ozgina bir tushuncha bersangiz. Yusuf aka, to'g'ri aytyapsiz. O'sha boyagi diviziyasi endi to'g'ri u bitta diviziya bo'lishi mumkin deb uni uncha e'tiborga olmasligimiz ham mumkindir. Lekin siz aytgandek bu jiddiy xavf baribir. Men jiddiy xavfni mana shu O'rta Osiyodagi, ya'ni o'sha 5 ta respublikadagi 5-chi kolonnada deb bilaman. Agar mana shu 5 ta respublika, ya'ni jamiyatlarimiz jips bo'lganda, u yerda bitta diviziya emas, kerak bo'lsa 10 ta butun bir armiyasi ham hech narsa qila olmasligi mumkin. Ammo ichki dushmanlar xavfli. Ertaga bu bittagina diviziya bilan bemalol bular yana tarix takrorlanadi deb o'ylayapti. O'sha 2000-3000 kishi bilan bir paytlar O'rta Osiyoni bosib olgandik, yana mana shu bitta diviziya bilan yana qaytarib olishimiz mumkin degan bir qandaydir xom xayollar bilan yuribdi. Bu narsani nimada ko'ryapmiz Yusuf aka? Hozir bizda shunday tendensiya ko'rinyaptiki, bizni o'rtamizga milliy diqqatni solishga harakat qilyapti. Mana ko'ryapsiz-ku. Tojikni o'zbek bilan urushtirmoqchiga o'xshayapti bular. Aynan, aynan shu narsani o'zingiz rahmat aytib qoldingiz. Ya'ni 201-chi motorlashtirilgan o'qchi diviziyani ishlatish uchun oldin o'zbek-tojik konfliktini keltirib chiqarishi kerak. Umid qilamiz o'zbek-tojik o'rtasidagi oilaviy, madaniy, tarixiy o'sha munosabatlar bunga yo'l qo'ymaydi, ayniqsa o'sha tojik xalqi bilan oilaviy o'sha quda andachilik va boshqa juda ko'p yaqinlik jihatlarimiz ko'p. Bunga o'sha ya'ni o'sha ikkala mamlakatimizning ikkala xalqning ma'naviy xususiyatlari ham bunga yo'l qo'ymaydi. Lekin baribir Tojikistonda ham O'zbekistonda ham mana shu Rossiyaning tashqi madaniy aloqalarni tiklash qo'mitasi ish olib boryapti. O'zbek-tojik konfliktini keltirib chiqarish rejalari yo'q emas. Agar shunga erishsa, mana shu o'sha 201-chi o'qchi diviziyasini Tojikistonda dislokatsiya qilib turgan diviziyasini ishlatish uchun foydalanish uchun asos bo'ladida. Mana shu juda o'ta xavfli biz uchun deb hisoblaymanda. Qarang, kecha Dosh telekanaliga bergan intervyusida AQShning Yevropadagi sobiq harbiy qo'mondoni iste'fodagi general leytenant Ben Hodges Tramp o'ta xavfli odam dedi. Nimaga? Nega suhbatimizda birdaniga Trampga kelib
Trump o'tib ketyapman, bu tasodif emas. O'sha Tucker Carlson Trump'ning odami, mana o'zingiz ham suhbatingizda aytdingiz. Agar Trump keladigan bo'lsa, bu ehtimol juda ham kuchayib ketyapti. Trump keladigan bo'lsa, dunyodagi o'sha siyosiy muvozanat nihoyatda o'zgaradi. Bu Rossiya tomon foydasiga o'zgarishi mumkinligi kutilyapti. Shuning uchun juda ko'pchilik xavotirda, ayniqsa Yevropa mamlakatlari xavotirda. Bu xavotir hatto Amerikaning o'zida jamoatchilikda ham kutilyapti, hatto respublikachilar tarkibida ham. Mana shu Ben Hodges Trampni o'ta xavfli odam dedi. Uni hatto fashist deb atadi. Uning hokimiyat tepasiga kelishiga har qanday yo'l bilan bo'lsa ham to'sqinlik qilish kerak dedi. Uning xavfli jihatlaridan biri mana Tucker Carlsonni vitse prezident qilib olish masalasi ham varianti ham ko'rib chiqilyapti deyishyapti. Bu qanchalik? Endi mana shu Ben Hodgesning mana shu taklifi har qanday yo'l bilan bo'lsa ham to'sqinlik qilish kerak degan gapi baribir Amerikaning muqaddas qadriyati hisoblangan demokratik tamoyillarga to'g'ri kelmaydi. Ben Hodgesning mana shu xavotirini tushunsa bo'ladi-yu, lekin har qanday yo'l bilan degan iborasini qanday tushunish kerak? Uning bu xitobi AQShning demokratik qadriyatlariga qanchalik to'g'ri keladi deb o'ylaysiz? Ko'proq tashqi siyosat bilan bog'liqda buni nimasi Trampni. Endi demokratiya bilmadim, demokratiyani himoya qilish uchun balki mana shu har qanday nimalardan ham foydalanishsa menimcha yomon bo'lmasmidi deb o'ylab qolaman. Baribir Masalan, demokratiya ham himoya kerak-ku masalan. bu yerda Balki qarang, Trampning o'zining avtoriteti, o'zining obro'si emas. Bu yerda vaziyatni chigallashtirgan, vaziyatni xavotirli holatga keltirib qo'ygan hozirgi iqtidordagi prezident Baydenning keksa yoshi va yoshiga yarasha undagi ojizlik xususiyatlari, mana maxsus prokuratura yaqinda havola qilgan ma'lumotida maqsadi xolis, niyatlari xolis, lekin yoshi tufayli xotirasi sustlashgan degan ma'lumotni tarqatdi. Bu ham bu ma'lumot ham aynan Amerikada uning jamoatchilik oldida uning unga nisbatan ishonchning susayib borayotganligi, saylanmaslik ehtimolini kuchaytirib borayotganligi Trampning kelish ehtimolini kuchaytiryapti. Mana shu jihatdan-da, mana shu xavotirli jihatida. Lekin har qanday holat ham, nodemokratik holat ham baribir bu demokratiyaga, so'z erkinligiga jiddiy tajovuz bo'ladi. Albatta, demokratiya endi o'zini prinsiplariga baribir sodiq bo'lib qolish kerak. Lekin mana bunday kuchlarni kelishi, baribir demokratiya ham Yusuf aka menimcha o'zidan bir immunitetlar hosil qilish kerak shekilli. Demokratiya endi hamma nima o'sha ne'matlarini har qanday kuchga bersak, ertaga mana Adolf Gitler ham qanday keldi hokimiyatga? Rahmat, hozir shuni esladim. Gitler ham demokratik yo'l bilan saylanib kelgan edi, lekin demokratik balki prinsiplarni yo'q qildi. Sal biroz bir qattiqroq turganda demokratiya, o'sha Gindenburglar, balki natsistlar hokimiyatga kelmasligi mumkin. Последствиясini ham o'ylashimiz kerak-ku. Undan keladigan oqibatlarini o'ylashimiz kerak-ku. Endi demokratiya deb har kimni masalan qo'yaversak, masalan bu bizga ham kerak bo'lsa, bizni siyosatda ham xudo ko'rsatmasin kelajakda har qanday kuchlar kelib qolishi mumkin agar to'liq demokratiyani ochib beradigan bo'lsak. U ma'lum bir vaqtda demokratiya o'sha yerda hukm suradi bir necha yil, undan keyin ketdi. Boyagilar tepaga kelgandan keyin uni oqibati keyin dahshatli, uni keyin to'g'irlay olmaysiz. Keyin demokratiya qachon qaytadi uni xudo biladi. Ya'ni maqsad sarf qilingan mablag'larni oqlash kerak demoqchisizda. Qarang, keling yana O'zbekiston Markaziy Osiyo masalasiga qaytaylik suhbatimiz so'ngida. Juda mazmunli, yaxshi faktlar keltirdingiz qisqa bo'lsa-da. Qarang, Markaziy Osiyo davlatlari uchun, ya'ni Ukraina Rossiya urushida otash kesimga erishilsa, Markaziy Osiyo davlatlari uchun xavf xatarning kuchayish ehtimoli bor degan xulosaga keldik. Bu xulosaga men bilan siz emas, juda ko'pchilik shunday xulosa qilyapti. Qarang, Markaziy Osiyo davlatlari, xususan O'zbekiston, mana shu Rossiyada kuchayib borayotgan hududiy da'voga qarshi qanday choralar, amaliy
choralar, ma'naviy jihatdan, moddiy jihatdan qanday choralar ko'rib, tayyorgarlik ko'rib borish kerak? Masalan, informatsion maydondami, o'sha media maydondami sog'lomlashtirish kerak deysizmi? Migratsiya masalasidami? Qanday sizning aniq bir konkret takliflaringiz bor? Yusuf aka, bu juda ham o'ylantiradigan savol. Endi menimcha boyagi mediani birinchi navbatda bizga o'sha kirib kelayotgan salbiy informatsiyalarni menimcha to'xtatish kerak. Ularni izolyatsiya qilish kerak. Buni shiddat bilan qilish kerak. O'zi juda ham ko'p narsani boy berdik. Bilasiz, 30 yildan oshiq vaqtimiz boy berdik. Undan tashqari bir lustratsiyani amalga oshirish kerak menimcha. Ya'ni o'sha yuqori elitadagi yoki o'sha kuch ishlatar tizimidagi boyagi 5-kolonnada 5-kolonna deb ataladigan kuchlarni bir qandaydir sal menimcha ularni bir taftish qilish kerak. Qisqa qisqa qilib davlat xizmatchilari orasidagi Rossiya tarafdorlarini, rus parastlarini vaqtincha bo'lsa-da amaldan chetlatish kerak demoqchisiz. Amaldan chet davlat mayli ularga mustaqillik, suverenitet, xavfsizligi uchun demoqchisiz, shundaymi? Birinchi navbatda armiya. Armiyada bunaqa odamlar bo'lishi juda xavfli ertaga va kuch ishlatar tizimlarida ham. Chunki ular, bilasiz, kuch ishlatar tizimi eng xavfli nimasi. Aziz do'stlar, bugun ko'rsatuvimiz nihoyasiga yetyapti. Ushbu ko'rsatuvda amerikalik taniqli jurnalist Taker Karlsonning Rossiya prezidenti Vladimir Putindan olgan intervyusining tarixiy jihatlariga o'z fikr va mulohazalarini, baholarini berish uchun o'zbekistonlik taniqli tarixchi, faol jamoatchi, faol Ixtiyor Esonovni taklif etdik. Men sizlarning nomlaringizdan va o'zimni nomimdan Ixtiyorga minnatdorchilik bildiraman va siz aziz do'stlardan iltimos qilaman, ushbu ko'rsatuv haqida fikr va mulohazalaringiz va takliflaringizni yozib qoldiringlar. Salomat bo'linglar.